Kirolmayman a. Nimaga ham kirolmay ekanman. Bundan buyog'iga. Tepaga chiqdim nima uchun? Tugmani olish uchunmi? Ha. Ya, umid qilamanki, qandaydir bir mantiqiy javob kutgan bo'laydim to'g'risi. I will look for you in every lifetime and love you there. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bu Oripov Play kanali. Qalaysan uka, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Nimasi ota Smurfga o'xshaydi-ku. Okey, Smurflar. Gargamel keldi. Bittalab yeyman man. Meni kechir. Nima kallasini yoqdan bu yoqqa o'ynatyapti bu? Bir tarafga qara, men ko'rishga успеть qilmayapman seni. Ko'kko'z. Да, bolalar. Bizlar Maksima. Давай. Ke. Faqat muchchalama meni. Ono. Ono. Bo'ldi, qoch. Kustomizatsiyasi bor o'yinlarni men sevaman, bolalar, shu uchun. Okey. Okey, qo'l uzun bo'lishi kerak. Qo'l uzun bo'lishi kerak. Qo'li qalin, kuchli bo'lishi kerak. Alright. Soldatcha meni tekshir deydi. Hop, opa. Siz tekshiraman sizni ko'zlaringiz ham girtayib turibdi, opa, girtayib. Okey, men mana ultrafioletda bir yorig'imi desam, gulchasi ekan. Okey. Ularda hech bir muammo yo'q. Lekin opani ko'zi girtayib turibdi. Demak, ichida qurt bor, розовый qurt. Розовый qurt bor. Okey, mana bunaqa spermatozoidga o'xshagan qurt bor. Yana qanaqa qurtlar bor? Yana qanaqa qurtlaringiz bor, opa? G'alati eshitilar ekan. Okey, da ikki xilda ko'ra oldim. Вообще boshqacha turlar bo'lganda ham birdan bilinadi. Ilk opa qorni ishlayapti. Opa o'pka. Opa o'pkangizni rangi ketib qolibdi-ku, opa, boshqacha rang bo'lib. Ebe. U uchun bizlar odamlarni o'ldirayotgan ekanmiz. Okey, mayli, opa. Opa ketdingiz, mayli menimcha. Kelsang o'ldiraman, aytbay. Qanday? Qanday? Men dadamning fonarigini olay. Svet o'chib qolishiga ehtimoli o'sha yerga qoldir. Bu yerda ham svet o'chaganda fonarik bor, okey. Fonarikni F bilan yoqasan deydi. Uni bilaman qanday fonarik yoqishdi. Bu ish qilishni bas qil. Endi kulgili emas bu. Men eshikni ochyapman. Eshikni ochmayman desam-chi? Nima bo'lsa bo'ldi.